Сортовой. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Kun xayrli hamda barakatli bo'lsin. Bugun Xudo xolasa Quva shahrida mol chorvoq, mol qo'y bozoriga tashrif buyurganmiz. Xudo xolasa narx navolardan tanishtirib o'tamiz. Bugun пожар olov bo'lib yonyapti bozor, adashmasam. O'chirib bo'lmaydi. Пожар chaqirib qo'yishsa hozir пожар lar ham o'chirolmayapti. To'g'risi narx navolar, nomerlar, telefon nomerlar olishga harakat qilamiz. Endi olganimiz bilan bugun Xudo xolasa hamma mol sotilib ketadi. Mana shu xunajinimizni ko'ringlar. Bo'yi 1.5 plus. Ola xunajin. Sotvoldi aka, qancha deyapsiz? 9 million kami bor. Qancha so'rashdi? 8ga yo'l bor. 8 millionga bermadingiz. Ha. 8 millionga berishmadi, mana qara shuni. Qora xunajiningizni-chi? Ko'tlarini ham ko'rsatib qo'yaylik mana. 7 million 300 ga bermadingiz. Qancha deyapsiz o'zingiz? O'zingiz. O'zingiz qancha deyapsiz? 8 dan chicha o'tib berasiz. Telefon nomer beramizmi? Telefon qoldiramizmi? Telefon ayting. 91 91lik 106 106 05 05 05 64. 64, ha, 05 64. Mana shu bo'zinglarga nomer qoldirishdi. Bemalol telefon qilib so'raverasizlar. Gibridni ko'rsataman sizlarga, gibrid. Чисто sini ko'rsating. Gibrid чисто si mana. Швец onasi, швец otasi sementan bo'lgan. Gibrid chiqqan. Qancha deyapsiz aka? 9 million kami bor. Qancha qilishdi? 74 ga bermadingiz, a? 74 ga o'tganga qilib berasiz. Ammo bozorlar baland, xafa bo'lmaysizlar. Hamma bozor baland. Пожар, olov yonyapti. Xaridor ko'p. Nomer qoldiramizmi? Nomer? Yo sotib yuboramizmi? Bormi yana uyda? Ayting nomer. 95lik 202 700 702 34 50 ga telefon qilaverasizlar. Keyin bo'zinglar Sero aka qilib beradi. Chiroyli bo'zinglar. Mana shu bo'zingni ham ko'ramiz. Bo'yi 1.5 plus. Ko'raverasizlar. Пачка ekan ko'tlari ham. Bo'ladigan narsa mana. Qancha deyapsiz? 8,5 ikkalasiga. Ikkoviga 8,5 milliondan. Donasiga 8,5 milliondan pul so'rashyapti. Kami bor. O'zinglar ko'ringlar, пачка, bozor qimmat. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 90lik 90lik 775 775 1203. 1203. Sotilib ketsa boshqa bor, qilib berishadi. Mana shuni savdosi ketyapti. Hamma bo'pti. Hamma bo'pti. Qaysini qilishyapti? 6,5 bo'lsa deganingizda aytadigan bo'lsangiz to'g'ri gapda chicha shu siz bor. Mana shu bor baraka shunaqa. Qo'y buni mo'ljallamang. Bor baraka. Yo endi aytib Mana shuni qilishyapti. Qancha qilyapsizlar? 63. 63 ga bo'lmayapti. 7 million deyapsizmi? Kami bor deganman. Bo'ldi, ya yo'li bor, xayri bor. Bering aka, yaxshi bo'ldi. Bor baraka. Mana. Olmayman, olmayman. 6 million 300 ga berilmayapti mana shu qashqa xunajinimiz. Bo'ylari 1.5 plus. Bozor baland, o'tayam baland. Olov bo'lib yonyapti. Tashlab ketmayotgan yana. Aka ahlim yetmasa gapirma bozorda. Aka ko'yni cho'g'ib sizni u qildi mahalla ko'yligiga. Keling shuni 63 aka mayda shuni savdo qilib turmadi. Keling-da, ey, senga sotib tursam bo'lavering. Otaman aka. Bor baraka keling. Hamma bo'ptimi? Hamma bo'ptimi? Baraka topdi. Hamma bo'ptimi? Aka, Men 6 millionga olib ketaman deb fikrlab chiqdim. Jitcha qo'shing, siz ham jitchaga yurasimikin? Jitcha zinat qiling joyiga. Jitcha. Yo'lini qilib bering aka. Insonlar laq ketimman. 6 million pul sotishga o'ldim. Mana ko'tlarini ko'rsatib qo'yamiz. Qashqa xunajinimiz. Bet qashqalarni. Bor baraka, bir yerda odamligimiz. Aka, jitcha qo'shingchi, beramikin jitcha. Baraka topay. 63 ta xat yeyapti uni. To'g'risi. Havas ber mana gapirgan. Bu o'zakka o'tdik. Hali ko'proq savdo bo'ladiganga o'xshab turibdi. Juda ko'proq savdo bo'ladiganga o'xshab turibdi mana. Shu ola xunajinimizni ko'ringlar. Bo'ylari bu ham 1.5 plus. 1.6, 1.7 chiqib qoladi. Hosh tog'a qancha deyapsiz? 8 ming bo'lyapti. 6 million 800 ga berilmayapti. Qancha deyapsiz o'zingiz? 7,5 deyapti. 7,5 million kami bor. 6 million 800 ga bermayapsiz. Jicha qo'shing aka. Jicha qo'shing aka. 6 million 800 ming toza pul oladi, bo'ldi mana. Bering Hoji tog'a, Hoji tog'a bering. Ana Hoji tog'a ham ko'rsatib qo'yaman o'zlarini. Bering Hoji tog'a. Ana videoga ham tushib qoldi pog'onada. Ey vaqt. Yo, siz ham 2 so'm. Mana. Odamiga qo'shib oling, nomer beramiz. Mana u ana. Mana u xonavozda Abduvohab aka bo'ladi. Yonidagi Bahor bo'ladi. 91lik. Endi katta bo'ladi. 91lik. Yozib olasizlar. 158 158 54 31. 54 31 telefon qilaverasizlar. 67 bermayapti deng. 67 ga bermayapti mana. Telefon qilaverasizlar. Mana shu kichkina xunajinimizni ham ko'ringlar. O'zimizni charchab qolmayapsizmi? Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Qancha deyapsiz aka? 6,5 million kam bor. Qancha qilishdi? 5,5 ga berilmayapti. Telefon nomer qoldiraylikmi yo qoldirmaylikmi? Sotilib ketadimi? Sotilib ketadi, ha, sonda. Sotilib ketadi deyishyapti. Mol ko'p yurib bo'lmayapti, to'g'risi. Juda ham ko'p mol. Yurib bo'lmayapti. 5,5 million mana. 5,5 millionga berishmayapti. Qora yoshiga yetib yetmagan xunajinimizni ko'rsatib o'tamiz sizlarga mana. Yo'llari toza. Mana ko'ringlar. Mana shu xunajin. 77 ga berishmayapti. Qancha deyapsiz? 77 gacha tepaga yursa sotiladi. Telefon nomeri bor? Qoldiraylikmi yo sotilib ketadimi? Sotilib ketadi deyishyapti akalar. Sotilib ketar. 67. Sariq o'zinglarimizni ham ko'ringlar. Bir yashar bo'lganmi, bo'lmaganmi bu? Bir yashar bo'lmagan xunaja. 1.10 chiqadi. 1.10 chiqadi. Qancha deyapsiz aka? 10 million. Qancha qilishdi? 7 million 800 mingga berilmayapti mana shu xunajinimiz. Kim agar oldiga yursa berib yuborsa, telefon nomer qoldiramizmi aka? Ayting telefon nomeri. 90lik mana shu sariq xunajin 584 7384 ga telefon qilaverasizlar. Mana toza xunajinlardan. Ikkita chiroyli mana xunajinlar, juda ham chiroyli. Hamma yo'q, ko'tlari ham keng ekan. Pachka. Aka qancha deyapmiz? 20 million jupi. Jupi 20 million. Qancha qilishdi? 17 million 100 ga berishmayapti. Tepaga yursa berib yuborasizmi yo ancha bormi? Beramiz. Ancha bor. Telefon nomer qoldiramizmi shularga? 99lik yozasizlar mana shu ikkita chiroyli xunajinga. 99 487 93 95 ga telefon qilaverasizlar. Qaytdiki mollar? Asaka. Asakanikiga. Bemalol telefon qilaverasizlar. Oldidan ham bitta ko'rsatib qo'yay. Mana. Juda ham chiroyli bo'zinglar. Hozir Qashqani ham ko'rsatib o'tib ketamiz mana. Qashqa xunajinimiz qancha bo'lyapti og'a? 82 ga bermayapsiz a? Ha, 8 million 200 mingga mana shu Qashqa xunajinimizni berishmayapti. Bozor baland. Aytyapman, o'ta baland. Telefon nomeri qoldiramizmi? Yo sotilib ketadimi? Sotilib ketadi. Sog' bo'ling. Bozoringizni bersin aka. Mana shu oqxunachilarga ko'rsatib o'tib ketamiz mana. Ola. Hozirgi zamonda tiliga rossiyskiy paroda. Olalar. Toshkent paroda, rossiyskiy paroda deyishadi. Toshkent parodasi. Ko'zinglar bir xil ekovi ham. Biru 10 ga borib qoladi bo'ylari. Xudo xolasa. Qancha deyapmiz aka? 9 milliondan 18 millionchadan kam beramiz. Har bittasi 9 milliondan 18 million Dinda kami bor. yo'li bor. Xayri bor o'tib berasizlar. Qaytdiki mol? Quvoniki. Quvoniki. Telefon nomer qoldiraylikmi? Ayting telefoningizni. 90 94 559 559 84 83. 84 83. Aka telefon qilaverasizlar. Agar sotilib ketmagan bo'lsa, dastavka bormi? Qilib beramiz. Vodiy bo'ylab buyurib. Andijon, Namangan, Farg'ona bo'yicha dastavka qilib berasizlar. Bundan tashqari bormi mollar? Mollar serob aka mana. Ko'ringlar, mollar yaxshi. Hamma yo'qlari yaxshi joyida. 11 million deyapsiz, endi 11 million deyishyapti, kami bor. Qancha qilishdi? Endi keldingizmi? 11 million kami bor. Qisir xunajilarimiz, adashmasam. Kanal bu. Hamma bo'pti va. Qisir. Qisir aka. Qisir xunajilar. Qassob bob. So'qimga ham bo'laveradi, so'yvorsa ham bo'laveradi. Hamma bo'pti va. Oldini ham ko'rsatib beraman. O'ta chiroyli, o'ta go'zal. O'ta go'zal. Mana. O'ta chiroyli mollar. Pyostrani bolasi. Mana. So'qimbob. So'ysa ham bo'laveradi. 140 kilodan keladimi? Go'sht qancha bo'lyapti? 120 ming mol go'shti. Nomer qoldiraylikmi mana shu? Ha? Boshqa yo'qmi? Yo'q, mashg'ulot. Bo'ldi. Sotib yuboramiz deyishyapti akalar. Aka yuribmiz. Olami? Ru 5 plus chiqadi mana shu xunajilarimiz. Qanchadan? 20 million kami bor. 10 milliondan. Qancha qilishdi? 8, qorani 7,5 buni 8 millionga berishmabdi. Telefon nomer qoldiramizmi? Yo sotilib ketami? Telefon nomer. Oldinni ham ko'rsataman shuni. 88 999 0086 telefon qilaverasizlar. Bemalol. Qisirlarimiz ham mol ko'p yurib bo'lmayapti. Ammo narx-navori ham bomba. Pajar, olov. Pajar chaqirib qo'ydim. O'chirgani kelyapti hozir. O'chirilarmikin bozorda? Narx pastga tushirilarmikin pajar? Tushiralmaydi. Narxlar tepaga qarab chiqib ketyapti. Qisir ekan u ham. Uchovi ham qisir. Qisir. So'qimga ham bo'laveradi. So'qimga ham bo'laveradi. Bunisi ham bo'laveradi. Hamma endi cho'ntagiga qarab olib boradi, to'g'rimi? Oldidan ko'rsataman mana. Mol qaytdiki? 12 stansiyaniki. Nomer qoldiraylik. Ayting nomer. 90 97 959 52 25. Telefon qilaverasizlar akaga. Bulardan boshqa yana bormi? Topib berasizlar, dastavka qilib berasizlar. Hamma bob TV. Mana shu xunajinni ham ko'rsataylik. Yo'q, hech kim olinmaydi aka. Savdo bo'lyaptimi? Bu qisirmi, bo'g'ozmi bu? Bo'zechami hali? Yosh qizcha ekan hali. Diskotekalarga bormagan a? Bormagan. Uydan chiqmagan. Esli. Esli hushli, yaxshi anaqa bo'lsa topib Xamir ovqatlarni ham zo'r qilar ekan. Xamir ovqatlar, montini, ko'k montini yaxshi qiladi. Qancha deyapmiz bu kelinni? 12 million. Qancha qilishdi? 92 ga bermadinglar. Tepaga yursa berasizlar. Ha? Ha. Telefon nomer qoldiramizmi? Bit sotilib ketadi. Bugun to'g'risi 95% mol sotilib ketadi. Xaridor ko'p, mol oz. Mol ham ko'p. Endi narx-navo baland bo'lib ketganiga hamma qoldiraylik. Qanchaga bordi? 8 million 900 ming. Nomer qoldiramizmi? Sotilib ketadi, aytyapman. Hamma mol sotilib ketadi bugun. Bugun hammasi sotilib ketadi, Xudo xolasa. Qop-qora xunajin so'raganlarga, qop-qorasidan mana. Bugun bozorda chiroyli bo'lib turibdi. 8 million 700 beryapti. 8 million 700 ga bo'lmayapti mana shu xunaji, berishmayapti. Qancha deyapsiz, Hosh tog'a? 10 million kami bor. Telefon nomer qoldiramizmi? Ayting. 97lik. 97lik. 662 662 42 12. 42 12. Telefon qilaverasizlar. Bor berasiz. Dastlabki bormi yana? Bu sotilib ketsa uyda. Uyda 10 ta bor, xunajin a? Bari xunajin. Xunajin. Xunajin kerak bo'lsa, hozirgi nomerga telefon qilaverasizlar. Savdo bo'lyapti xunajinimiz. Qancha bo'lyapti? Qancha bo'lyapti? Qancha bo'lyapti? 8 millionga berishmayapti. Qancha deyapsiz o'zingiz? 8,5 ga oling. 8 million qilishyapti. Mana shu xunajinimiz. Shu oldidan ham bitta ko'rsataman. 8. Ha? Ilishniki. Dehqonchilik, tirikchilik. Tirikchilik. Kim olyapti? 8 ga beravering aka. Bugun mana Xudo xohlasa. Telefon nomer qoldirasiz, sotilib ketadi bu. Qoldirganmiz. Telefon qilib qolsa qiyin bo'lib qoladi. Hamma bo'pti. Savdo bo'lyaptimi shunga? Savdo qilyapti. Qancha qilishyapti? 7,5 so'rayapti aka. 7,5 ga qancha deyapsizlar o'zlaring? 9 deyapmiz aka. 9 million? Ha, 1 yosh to'lgan aka. 1 yoshga to'lmagan xayri bor. O'tib berishadi. Nomer qoldiraylik. Nomer. Telefon nomer. Bormi bundan boshqa? Aka, bu oxir aka. Yozing men nomerim. Ayting. 94lik. 94lik. 551 551 12 17. 12 17 ga telefon qilaverasizlar, sotilib ketmagan bo'lsa, kelib olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun mana Quvvat tuman chorva mol bozoridan syomkalarimiz tugadi. Xudo xolasa hammanglarga kun xayrli hamda barakatli bo'lsin. Narx-navolar juda ham bomba, olov. Pajarni chaqirdik, hozir pajar o'chiralsa o'chiradi, o'chiralmasa yana balandga chiqib ketadi narx-navolar. Sog' bo'linglar.